Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Mana masjidimizning devorlari birinchi etajimizga polni ko'tarildi. Endi nasibsizdan sisma qilib, rigillarni qiysa, xudo xohlasa, keyin plitalar qo'yamiz. Kecha mana 10 millionga top-toza oppoq sapsarg'ichlardan olib keldik. Xudo xohlasa. Shahbaz xorma, Shahbaz! Xorma! Ana kiyov yaxshimisan? Salomlar. Yaxshimiz. Yaxshi deb ayrlashtirib keldingmi? Ha. Ha, 2 bilan 700ga nasib bo'lsa yana 2 mashina shibinimiz keldi. Xudo xohlasa. Ko'tarilib qoldi mashinamiz.